Davlatimiz rahbarining mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 92 sonli qarorida ko'rsatilgan yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ular o'rtasida yoshlar teatr studiyalarini tashkil etish va 5 muhim tashabbusning birinchi yo'nalishi yoshlarni musiqa, rassomchilik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishlarini oshirishga xizmat qilish bo'yicha Buxoro davlat universitetida har oyning so'nggi payshanbasida fakultetlarda yoshlar teatr studiyalari tashkil etish va namoyish etish belgilangan. Bugun fizika matematika fakulteti tutori Mahmud Hasanov tomonidan fakultetning Do'stlik talabalar teatr jamoasi hamda Turk milliy madaniy markazi bilan hamkorlikda Turk adibi Dahla Ugerloelning Abdulhamidxon Yashirin tarix haqiqatlari kitobi asosida So'nggi hukmdor spektakli sahnalashtirildi. Teatrda fakultet talabalari tomonidan 19 asr inqiroz yoqasiga kelib qolgan Osmonli turklarning sultoni Abdulhamidxon ikkinchi hayotidagi ibratli voqealar, davlat boshqaruvidagi roli, jahon siyosatida tutgan o'rni gavdalantirildi. Bugun Buxoro davlat universiteti fizika matematika fakultetining Do'stlik teatr jamoasi o'zining navbatdagi Abdulhamidxon so'nggi hukmdor nomli sahna ko'rinishini namoyish etmoqda. Bundan talabalarning 5 vaqtini mazmunli tashkil etishga qaratilgan bir qancha loyihalar o'z ichini olgan. Bundan tashqari ushbu teatrda Turk madaniyat markazi bilan hamkorlikda ushbu sahna ko'rinishini namoyish etdik. Spektaklda Turk milliy madaniy markazi xodimlari ham faol ishtirok etib, markaz rahbari Juma Shukurov o'zbek-turk madaniy ma'rifiy aloqalari yaxshilanishda bunday tadbirlar juda muhimligini ta'kidlab o'tdi.